qo'ling bilan nimadir qilasan-ku, shuni ko'rsatib ber. Umi? Ha. Bu xuddi nima? Barmoqlar orasidan qarashing kerak. Behuda xayollardan xalos bo'lasan. Muqim emas. Yaxshi. Xona muhitida g'arq bo'lasan. Tushunarli. Tepaga ko'tarish, pastga tushirish mumkin. Yaxshi. Yoki egilish mumkin. O'zaro aloqa o'rnatasan. Shunchaki nomutanosiblikni qidirasan. Men ham Brad Pittga o'rgatib qo'yaman. Bu nomutanosiblik, bu tartibsizlik. Xaloyiq, tomosha tugadi. Ishimiz qolib ketyapti. Leytenant jinoyat haqida Monke. Ana u Monke batafsil gapirib ber. Xo'p, sir. Demak, lombard egasining ismi Alex Arlov. U yerga so'nggi 5 yilda 5 marta o'g'ri tushgan. Shuning uchun yostig'i tagiga qurol qo'yib, yer to'lada uxlashga odatlangan. Qanaqa to'poncha? Kechirasan. Yo'q, sen kechirasan. Yaxshi savol bo'ldi. Bilish kerak deb o'yladim. To'g'ri, qanaqa qurolligini so'rash kerak? To'poncha rusimi Smith va Wesson. Sadaf dastali. Arlov yugurib chiqib, jinoyatchiga to'qnash kelgan. Tabiiyki, olishuv boshlangan. Jinoyatchi to'pponchani tortib olib, o'q uzgan. Keyin biror nima yo'qolganmi? Ha, marhumning qizi yetib kelgach hamma yoqni ko'zdan kechirdi. Aytishchi, o'g'ri kassadan $35 atrofidagi pul, to'pponcha va bitta qo'l soatini o'g'irlab ketgan. Qo'l soati? Nega faqat bittasini olgan? To'g'ri, nega hammasini olib ketmagan? Ehtimol shoshilgandir. O'q ovozini eshitishdi deb qo'rqqan. Yo, menimki u avval ham bu yerda bo'lgan, lekin u eng arzon soatni tanlabdi. Qaranglar. $72. Nima uchun eng arzonini olib, qolganiga tegmagan? Aftidan aynan o'sha soatni qidirgan. Qoyil. Xuddi kinodagidek. Bu ham iste'dod, ham qarg'ish. Ha, doim shunaqa deydi. Rostdanmi? Bu ham iste'dod, ham qarg'ish. Rosa o'xshatdingiz. O'xshadimi? To'g'ri, yaxshi chiqdi. Yo. O'xshamadimi? Yo'q. Yana bir marta qaytar. Bu ham iste'dod, ham qarg'ish. Chinarlimi? Bu ham iste'dod, ham qarg'ish. Yo'q, unaqa emas. O'zing ayt. Yana bir marta. Bu ham iste'dod, ham qarg'ish. Bu ham qarg'ish, ham qarg'ish. Ham iste'dod, ham iste'dod. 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 Ha, iste'dod. Shunaqami? Ha, iste'dod. Iste'dod. Ham qarg'ish, ham qarg'ish. Qulog'imga ayt. Ham iste'dod, ham iste'dod. Ham qarg'ish. Natali. Natali, ham iste'dod. Qisqasi, yaxshi chiqyaptimi? Xuddi o'ziga o'xshatyapsan. Ajratolmay qoldim. Ha, deyarli. Menimcha unutmasligim uchun so'zlarni yozib olaman. Foydalanishga qulay bo'ladi. Balki sizlarga o'xshab yashirin diktofon olsammikin? Tashqarida edingizmi? Nima qilyapsiz? Toza havoga chiqdim. Ichkarida toza havo bor-ku, hamma ichkarida. To'yib nafas olishyapti. To'g'ri, u yerda yuragim siqilib ketdi. Bu ham iste'dod, ham qarg'ish, ham iste'dod, ham qarg'ish. Qo'ysangiz-chi. Janob Monk, payqamayapsizmi? Holatingizni o'zlashtiryapti. Do'stingiz haqida ayrim narsalarni bilib oldim. 2 yil avval David Raskin bir serialda pianist rolini o'ynagan. Obrazga shunchalik kirishib ketganki, oqibatda 3 oy yotib davolanadi. U avval ichmagan. Hamma gap shunda. Keyin alkogolizmni hamma belgilari kuzatilgan. Pianistiga aylanib qolgan. Kamida 3 marta shunga o'xshash voqea yuz bergan. Nazarimda bu odam xavfli. Siz uchun Natali, balki o'z ishining fidoyisidir. Shu haqida o'ylab ko'rmadingizmi? Ular film olishyapti. Men haqimda hozir aynan shundan deyarli chinakam rohat olishim mumkin. Tushundingizmi? Tirnalgan. Buni yaqinda o'rnidan surishgan. Suvoq izi. O'ylashimcha